Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Bugun yana обзор qilyapmiz sizlarga. Yaqinda заказ lar oldik 150 ta. Bu Farg'onaga asosan 3 ta pog'onali, mana oyoqlarini 108 tanga qilib beryapmiz, qalindan qo'yib. И nima, mana bu 25lik tulbar toza 107, garantiyasini beramiz aka. Xudo xohlasa, inshaalloh, mana chiroylisilar chiqdi. Poddonlari ham mana bunaqa qo'yganmiz, og'ir, 700 kilo, 900 kilo ko'taradi. Mana bunaqa poddonlar ishlab chiqarishni boshladik. Ya'ni 3ga 2 стенка, mana 3ga 2 profil qalindan qo'yyapmiz. Behijolat, xudo xohlasa, mana 900 kilogacha oladi. Shuni, akalar, 680 mingdan beryapmiz. Uchta pog'onalisini, poddonlari o'ta baquvvat. Ya'ni mana bemalol oltita odamni ko'taradi. Bemalol. Iyilmaydi ham, behijolat mana turaveradi. Oltita odamgacha bemalol ko'taradi. Xudo xohlasa, mana ko'rishlaring mumkin holatini. Yana заказ beraverasizlar. Shunaqa qalinlardan qilib beryapman faqat заказ ga. Shu endi yana bitta леса hozir Samarqandga заказ oldik qo'shimcha. Undan 100 ta olingan. Mana ularga alohida bu ham 700 mingdan qilib beryapmiz. Оптом iga 100 ta bo'lgani uchun asl narxi 720 ming chiqdi. Bu narsani 700 mingdan qilib beryapmiz. И доставка ga ham ozmoz o'sha bir qismiga yordam beryapmiz. Доставка si bilan 720 mingdan Samarqandga yetib boryapti. Mana shu holat. To'rtta pog'onali bo'lyapti. Poddonlari ham qalin. Mana shu ko'rsatgan hozirgi poddonimizdan 3ga 2 holati и o'ta qalin narsa chiqyapti. Mana poddonlari baquvvat qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, akamiz ham xursand bo'lishadi. Mana кемпи сварка, hammasi заводской qilib qo'yilgan леса larimiz. Bemalol заказ berishlari mumkin. Mana boshqacha 620 ming so'mliklari ham bor. Materiali xuddi shunaqa 1,5 стенка bo'ladi. Ya'ni oyoqlarini mana 1,7, 1,5 qilib beryapmiz. 650 mingdan ham qilib beraveramiz. Mana o'sha mana 1,5 стенка dan bo'ladi. 650 mingdan ham qilib beramiz. Shu 1,5 стенка liklari, xullas, aytib qo'yaveray, 650 ming chiqadi, lekin toza garantiya beramiz. Hozirgi qilayotganlarimiz 1,7 garantiyasi bilan, именно ularni oyoqlari 1,8 bo'lyapti. Sifatli bo'lgani uchun 700 mingdan, 720 mingdan chiqyapti. Qalin. Yani shu. E'tiborlaring uchun rahmat. 90lik 533 56 53 raqamlarimiz. O'zbekiston tumani, Qo'qon, Yaypanda joylashgan. Заказ bersalaring, garantiyasi bilan qilib beramiz sifatiga. Sog' bo'linglar, rahmat.